Anis isminin ma'nosi, ism ma'nosi. Ulfat, do'st, yaqin o'rtoq, oshna, hamdam, hamdard, yoqimli ulfat. Anisim, munisim. Munisning ma'nosi ham ulfat, hamdam, doim birga bo'luvchi ulfat. Ismning e'zozlash, hurmatlash va erkalash turlari. Anisali, Anisbek, Anisiddin, Anisjon. Anas Muhammad. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroq tugmasini bosib, har qanday fikr-mulohazalar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring.